Isming nima? Farruxbek. Farruxbek kelgan hozir. Uydagilardan so'radingiz a? Qatnashishga qarshi emasmi? Yo'q. Ijtimoiy tarmoqqa joylaymiz videolarda. Tayyormisiz unda? 3 2 1 boshlandi. Farruxbekka omad tilaymiz. Farruxbek hozir pechenyelarni mayda-maydalab kусокlarga bo'lib oldi, yutishga oson qilib. O'yinimiz mutlaqo bepul. Vaqtimiz o'ta davom etyapti. Farruxbekka tayyorlab suvlar olib kelib qo'yganmiz mana bu bog'da. Ya Farruxbek, молодец, ey. Shu Farruxbekni adashmasam 5 marta qaytardim, o'ynamaysan deb. Farruxbek, bo'la qoling, bo'la qoling, vaqtimiz shafqatsiz o'tyapti. Ey, bo'la qoling. Shashilmasdan, a? Tiqilib qolmasdan yutib olib. Uh! Vaqtimiz tugadi. Lekin pechenye nima bo'ldi? Tugamadi. Mazasi yaxshi ekanmi? Qattiq olsa ekanmi? Yarayapsizmi? Ha. Bilmasdi. Ko'z achishib ketdimi? Ha, bo'pti, xo'p.